qanchalik oddiy edi. Shunchalik qadrli ekanini kech bildik. Ko'chada yugurardik oyoqlar yalang, cho'ntaklar bo'sh edi lekin ko'ngil to'la rang. Bir bo'lak nonni ham bo'lishardik teng. O'sha payt bilmasdik bu eng katta boylik ekan. Kechqurun chaqirisar edi uyiga, yana ertaga chiqaman derdik kulib. Yana vaqt o'tayotganini sezmasdik o'sha payt, endi esa har soniya qadrli, boshqacha hayot. Bolalik qaytarmagan seni va hech narsa yo'q edi, lekin baxt bor edi. Endi hammasi bor, lekin yo'q o'sha hissi. Bolalik qaytarmagan seni va do'stlar kamaydi, hamma o'z yo'lida. Kulgu kamaydi, o'ylar ko'p boshida. O'sha oddiy kunlar endi orzu bo'ldi. Bo'laylikda yurak asta katta bo'ldi. Rasmlarga qarab o'sha paytni eslayman. Qaytmasligini bilsam ham sog'inaman. Hayot o'rgatdi jiddiy bo'lishni menga, lekin ichimda hali ham bo'la bor sekincha. Agar yana bir kun o'sha bolaga aylansam, bir lahza qaytib ko'nglimni yengil qilsam. Bolalik qaytarmagan seni va hech narsa yo'q edi, lekin baxt bor edi. Endi hammasi bor, lekin yo'q o'sha hissi. Bolalik qaytarmagan seni va bolalik qaytarmagan seni va hech narsa yo'q edi, lekin baxt bor edi, baxt bor edi. Endi hammasi bor, lekin yo'q o'sha hissi, yo'q o'sha hissi. Bolalik qaytarmagan seni va